Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My house kuzatib borayotganlar. Yunusobod tumanida 5 sotuvli hovli, uy-joy 7 xonasi bor, 600 kvadrat metr. Yangi mahallada joylashgan Zenit inkasator degan joyda. Mahallaning ko'rinishi. Hovliga kirganimizda 5 ta mashina sig'adiganlik joyi bor. Istanbul Sultan Ahmad. Hovlida letni kuxna sharshada joylashgan. U ko'rib turgan eshigi orqa hovliga tashqariga chiqargan. Eshik qoldirilgan. Mana hovlida imoratni ko'rinish. Hovlida fontan bor. Imoratga ikkita eshik orqali kirsa bo'ladi. Mana hozir darvozaxonadan kirishdagi eshikdan kirdik. Mana prixozhka chap tarafda kuxna joylashgan. Mana aytganimdek, imoratga kiradigan ikkinchi eshik. Imoratga kirishda o'ng tarafda zal. Zalning razmeri 7x5. Bu gostevaya spalniya, ichida alohida o'zini sanuzeli bor. Imorat 3 ta uryindan iborat. Birinchi, ikkinchi qavat tegi polni podvol. Birinchi qavat uchun hojatxona, oldida alohida dushovoy. Demak, birinchi qavatda kuxna, xol, 35 kvadratli zal, gostevaya spalniya, 2 ta sanuzel bo'ldi. İkinci qavatga ko'tarilamiz. İkinci qavatga ko'tarilishimiz bilan xol. Xonalarning joylashish tartibi. İkinci qavatda 5 ta xona bor. Turgan xona bolalar uchun ajratilgan xona. 2 ta detskiy komnata bor. Mana 2-chi detskiy komnata. Bu xonada ham ichida sanuzel. İkinci qavatdagi zalning ko'rinishi. Bu zalning razmeri birinchi qavatdagiga qaraganda kattaroq. 11x5 55 kvadratli zal. Спальная комната, общий санузел и
yana bitta xona kabinetga mo'ljallangan yoki spalniya komnata qilib foydalansa ham bo'ladi. Demak, ikkinchi qavatda 5 ta xona bo'ldi. Endi polvonga tushamiz. Imoratni tergaymiz, boshqa polvon bo'ldi. Polvonlar hovliga chiqish uchun eshik qoldirilgan. Пожарный безопасность улице. Ну, вот котельный. Ахсы котел, бомберли, горнатылген. Ферролли, напорный котеллары. Укоптырген, хона, кладовки. Ужой, да, мы с ним кинотеатрги. Он делал на луну хона. Ужой, да, тренажерный. Ну, я набитый кладовочный хона. Демин бюджой емызы. Yunusobod tumanida Zenit inkassator yangi mahallada joylashgan. 5 sotuvli hovli, 7 ta xonasi bor. 5 ta sanuzel. Binoni umumiy kvadrati 600 kvadrat metr. Bu uyga qiziqqanlar bo'lsa 99-856-7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Narxini apisaniga yozib qo'yamiz. Hovli tarafdan yana bitta imoratni ko'rsataman.